shoshilmanglar. Farhodjon, rahmat, duo qiling inshaalloh. Так. Чувствую, Chiqsin ki bu tanzo olib Screen qo'ying, screen odam, screen qo'ying. Qo'yib qo'ying. Mana mana qo'ying, galing. Yel screen qo'ying. Sport TV bir sport kanal başladı. Bizde xonada? Rahmat, rahmat, rahmat. Спорта бүлгән юлы дәр. Thank you.
Так, сейчас мы по Хайдергашу, только три человека. Все, понял, мы три. Никто больше, не 10, ничего, бой останавливаю. Три, хорошо, мне не надо, чтобы меня закрыли. Чтобы я решил победы, не надо из-за того, что... Пардон? Да. Никто, три человека. Маркасный, да. Бо. Да, это... Следующий бой сегодняшнего вечера. Раунд поединок. Суперлегкого вечера. Разъявление. Приходство. По какой судьи Михаил Куликов Александр Калинин. Слева. Встречаем участников. Синего Куринга. Боксер из Белоруссии. Дмитрий Милюша. Nerede tamam ya? Bu kolum ya. Kolizeyde, amfiteatrlarda jang qiladigan jangchilar aynan mana shunday libosda harakat qiladi. Menimcha mana shuni majoziy ma'noda olib qaraganda Shohjahon Ergashev ringga shu libosda chiqqan, o'ziga xos tarzda chiqqan u Shohjahon biladi qanday yurish qilishni, qanday chiqishni. Demak, qadrli do'stlar, 8 Round deb rasman e'lon qilingan edi, lekin e'lon bizga berishda 10 round bo'ladi ushbu jangda. Shohjahon Ergashev rekordini menimcha barcha yoddan biladi. Aytib o'tish joiz bo'lsa 18 ga 16, ya'ni 18 ta g'alaba, ularning 16 tasida nokaut bilan g'alaba qozongan. 9-3 Usha amaldagi Belarus chempioni, havaskorlar o'rtasida hozir bilasiz. Umumiy qarang, 13 jang, 9 g'alaba, 3 mag'lubiyat, bitta durang bor ekan. 9 g'alabasidan 4-tasini muddatdan avval yakuniga yetkazgan. Bu esa IBO'da 3-chi
Habibda 4-chi. Chempionlik kamari uchun jangga chiqishga tayyor ekanligini bot-bot aytayotgan, ammo promotorlari biroz pan berayotgan bokschimiz. Hammasi oldinda deb aytib o'tdi, kecha suhbat qurgan edik Shohjahon bilan. Hammasi oldinda. Muxlislarga tilagi bitta, keling mana shu so'zni aytib o'taylik. O'z otasini alohida e'tirof etdi. Barchasini nazorat, barcha mana shu kuzatuv, uning turmush tarzi, hatto o'sha ovqat ishlarigacha otasi belgilab berish kerak ekan. Qaysi ma'noda key aytayapman dedi. Barchamiz otamizning, ya'ni o'z ota-onamizni, otalarimizni chizgan chizig'idan chiqmasak, albatta yaxshi natijalarga, hayotda yaxshi natijalarga erishamiz deb aytib o'tdi Shohjahon Ergashev uning bu fikrlari. Yuri Kopcev jang referisi Dmitriy Milyushani janglarini kuzatdim. Ochig'i 2 yosh farqi. Har ikkalasi chapaqay bokschi, ko'ramiz, kuzatamiz. Dmitriy Milyushaning janglarida asosan u qarshi hujumda harakat qiladigan bokschi ekanligiga oydinlik kirdik, ammo Shohjahonning bosimiga qanchalik turib beradi, hozir ko'ramiz. Kuzatamiz, shoshmayapti Shohjahon. Shoshmayapti. Ну и также ещё Эргашев ринг markazini egallab oldi. 63,5 kg'gacha bo'lgan vazn toifasida tushadi, biz bilamiz Shohjahonni, ammo hozir 66 kg'da mana shu jang bo'lib o'tayotganligi haqida ma'lumot ham bor. Birinchi raund kuzatuvda. Ochchasiga hozir Shohjahon shoshmayapti, o'ng qo'l yon taraflama zarba. Ох, Milyusha. O'z tishini ko'rsatishga harakat qilib ko'rdi Shohjahon oldinga. Chorlashga, oldinga o'tishga, undashga harakat qilib ko'rishmoqda. Milyusha. Mana o'ng qo'l. Chap qo'lda boshlagan edi hujumni. Ochishasiga shoshmayapti menimcha Shohjahon. Milyusha yaxshi kutib olishini bilgan holda ham tavakkal qilmayapti chamamda, ammo mana shu chap qo'l to'g'ridan yo'llangan zarbalar uncha muncha raqibni juda qiyin ahvolga solib qo'yadi. Nokautlar, nokaut qirollari mana shunday kecha bo'lib o'tmoqda. Bu 5-chisi. O'ziga xos turnir shaklida o'tadi. Endi Shohjahon bu yerda yakkalik ishtirokchi, albatta formani ham tiklab turish maqsadida Shohjahon kutyapti. Biladi Milyushani o'sha kutib oladigan bokschi. Hozir unga bunday imkon bermoqchi emas. Jang to'liq 10 raund davom etadimi degan savolga menimcha ko'pchiligingiz javob berishga tayyorsiz. Ammo bu boks do'stlar har qanday holat yuzaga kelishi mumkin. Yaxshi kutib oldi Milyusha hozir, ammo zarba o'tkazib yubormadi Shohjahon. Davom ettirishga imkon bermadi har qalay Shohjahonning mana shu shturmini. Birinchi raundning so'nggi daqiqasi ham boshlandi. Второй поединок тоже провёлся 10 раундов, тоже это было в США против Микола Фокса. Muxlislar siz o'tkazadigan delegatsiya a'zolari bor Shohjahonning, bizga berilgan ma'lumotlarga ko'ra shogirdlari ham chiqqan. Chap qo'l to'g'ridan yo'llangan zarba joyida turib qoldi Milyusha. Biroz darhol ring bo'ylab aylanishni boshladi. Mana shu zarba juda xavfli Shohjahonda. Yana bir zarba, bu safar chap berishga muvaffaq bo'ldi. Kutib olishga, qarama-qarshi hujumlarda ishtirok etishga urinib ko'rdi Milyusha. Qo'ling joyiga qaytsin. Hali tetiklik paytida biroz ehtiyot bo'lish kerak deb aytib o'tdi Shohjahonning sekundantlari. Ha, menimcha mana shu fikrga qo'shilsa ham bo'ladi. Qattiq zarba bermayapti Shohjahon. В прошлом, кстати, тоже боксера профессионального.
который подавал надежды, но... Qo'l har doim joyiga qaytsin. Eng muhim ko'rsatma mana shu bo'ldi. Ikkinchi raund. Biroz faollikni qo'shgan. Shojahon. Ring bo'ylab yomon harakat qilmayapti Milyusha, ammo chaqitishga urinmoqda, chaqitishga. Ва, mana endi zarbani o'tkazishga muvaffaq bo'lmoqda. Chap qo'l to'g'ridan yo'llangan zarba Ergashev ijrosida. Poylayapti, poylayapti, endi qochyapti. Belning orqa qismiga zarba, darhol uzr so'rayapti Milyusha. Jab Milyushadan. Shojahon qayiqmayotgandek yana chap qo'lini ishga soldi. Mo'ljalga borgandek. Biroz ortga chayqalib bormoqda. Himoyadan ham anchagina kuchli o'tadi mana shu zarba Shojahonning. Uning asosiy quroli mana shu kuvaldasi. Qochyapti Yaqol Milyusha. Yaqol qochmoqda jang rejasi. Shojahonni charchatish bo'lsa, Shojahon bunga monan menimcha yomon taktika qo'llamayapti. Juda faol oldinga borayotgani ham aslida yo'q. Milyusha butun jang mobaynida mana shunaqa qochadigan bo'lsa, menimcha bunga juda foyda keltirmaydi. Хорошую работу, кстати, на ногах очень показывает спортсмен Беларуси. Немножко неточность в своих действиях. Biroz yupatyapti hozir raqibini Shojahon. O'sha o'ta faol harakatlari bo'lmayapti. Ayniqsa oldi qo'l zarbalarida chap qo'l kutib oldi juda chiroyli tarzda. Ergashev Milyusha javob qaytarish ilinjida bir qadam oldinga tashlandi-yu, ammo ikkinchi raundning so'nggi daqiqasi boshlangan paytda Shojahon mana endi astoydil ishga kirishmoqda. Qorin qismiga zarba. Chaqitishga urdim ko'rmoqda hozir Shojahonni ham yana bir zarba qorin qismiga himoyadan ham juda qattiq ta'sir ko'rsatadi mana shunday zarbalar ishga kirishdi yana bir zarba Milyusha javob qaytarish ilinjida oldinga tashlanmoqda chap qo'l kross zarbasini amalga oshirishga urinib ko'rdi yana tempni pasaytirdi Shojahonning o'zi 30 soniya jab o'tkazib yubormoqda Ergashev endi kutgan edi mana shu raqib harakatidan ilgarilab ketishga urinmoqchi edi Ergashev. Chap qo'l yana mana shu zarbasini ishga solyapti. Zarbalar almashinuvi har ikkisida aniq va bo'ldi bong bilan. Ana o'sha chap qo'l zarba o'q jarrohat qoyil bardosh berganiga Milyushaga qoyil bardosh berayotganiga qoyil uning mana shu qovurg'asiga juda kuchli zarba albatta hozir bizga takror lavha namoyish etilishi kerak tomosha qiling qarang mana shu tushdi zarba yo'q qorin qismiga zarba kerak mana chap qo'lni kutib olish bu sal boshrog'ida bu yuzaga kelganida chiroyli tarzda mana shu chap qo'l zarbasini yo'q bu emas bo'ldi jang davom ettirish mumkin emas qovurg'asi singan ko'rinadi Milyushani bo'ldi tugadi jang yakuniga yetdi endi texnik nokaut ko'rinib turibdi haqiqatdan ham mana shu jarohat ko'rinib turibdi jarayonda Shojahon Ergashev menimcha baribir biroz boshqacharoq rejalashtirgan edi lekin Milyushaga o'z hurmatimizni aytib o'tamiz bunday zarbadan so'ng bunday jarohatdan so'ng hali jangni davom ettirishga uning imkoni bo'ldimi ya'ni shunga bardosh berdimi qoyil qolmasdan ilojimiz yo'q ushbu belarus bokschisiga Shojahon Ergashevni ham tabriklaymiz topishgandir
показал как раз вот тот самый момент был, когда... Mana shu zarbam ekan. Yo'q, yo'q, boshqa zarba edi menimcha. Boshqa zarba natijasida ushbu nokaut baribir nokaut Shohjon Xayergashev fuz uslubida uning odatda mana shu jigarga berilgan zarba natijasida nokautlar aynan haligi qirollar nokauti deb aytiladi. Shohjon Ergashev bir maromda shoshmasdan, ortiqcha kuch sarflamasdan o'zi menimcha tejayotgan edi, yaqqol sezilib turdi Shohjondan ushbu kuchini va yakunda dopsi yarashadi unga. Dopsi yarashadi Ergashevga. Shohjonga kayfiyat yuqori darajada. Shohjon Ergashev minnatdorchilik bildiryapti Milyushaga. Qo'rg'aga tushdi, zarba tushdi, nima ham qilsa. Milyusha qoyil, bardosh berganiga qoyil. Barasman e'lon qilinadigan jarayonni kutib qolamiz. Hamma joyda, hamma joyda Milyusha. Рефери остановил бой. Техническим нокаутом победу одержал боксер Шахаджон. Ну, правильно скорее будет. Шахджахон Ергашев. Ха, to'g'rilaymiz biz ham. Ring anonser, qadrli do'stlar, Shohjahon navbatdagi g'alaba, navbatdagi nokaut. Panchir o'zining shu mana shu seriyasini mag'lubiyatsiz seriyasini qolaversa nokautlar seriyasini davom ettiryapti. O'ylaymizki, yanada bar davom bo'ladi. Buning yaqindagi niyati top rank bilan shartnoma tuzish va chempionlik jangida ishtirok etish. Unga bu borada albatta omad tilab qolamiz. Qadrli do'stlar, mana shu nuqtada reportajimizga yakun yasaymiz. Uni sizlar bilan birgalikda Sport telekanal. Qani sochiqqanda? Qani hozir qora berdimiz. Au ana qayerniki yon oldi-yu, olib ketdi. Sochiqda olib ketdi. Qani oq sochiq kimda? Boshqa sochiq bormi? Qani oq sochiq? Sochiq bo'yicha. Chomon ulatib ko'raymi?